Kemina Mirshakar Fayzullayev va ko'rib turganingiz tungi qahramon Dilyoz aka. Bular Mirshakar. Dilyoz uzr. Dilyoz uzr. Qachonlardir shu kunlardan keladi deb o'ylamagandim. Manga tegishga kirgan bo'lmayman. Manga kela nima kerak? Siz manga teg deysiz, men yo'q deyman. Voy. Hiç kaç ona kız story koymayayım ama lakin. Biz hem çünkü hareket kılamız hazır. Tövbe. Assalamu alaikum aziz dinle tomoshabinlar. Assalamu alaikum qaymayli YouTube kanali obunachilari. Kemina Mirshakar Fayzullayev va ko'rib turganingiz tungi qahramon. Derazadan tashqariga qarasangiz ham tushunasiz. Qop-qorong'u, hamma uxlab yotibdi. Demak, tungi qahramonni ko'rish vaqti. Va doimgidek bizda bugun ham qahramonimiz bor. Bugungi qahramonimiz aktrisa, dublyaj aktrisasi, shunchaki aktrisa Rayhon Asadova. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Men ham xursandman. Va umid qilamanki, ko'rsatuv so'ngida ham mana shu xursandchiligingiz sizni tark etmaydi. Xudo xolisa. Biz esa xuddi shunaqa bo'lmasligi uchun qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mayli. O'zimiz tomonidan. Birinchidan, har doim kelgan mehmonga beradigan savolimiz, ijodingizda nima yangiliklar? Yaxshi yangiliklar. Lekin bizga javob bermaysiz. Chunki biz shunchaki kulishgani yig'ilganmiz. Va aytib qo'ysangiz ko'z tegishi mumkin. Shuning uchun shunchaki sizning raqamingizdan hozir istalgan begona raqamga qo'ng'iroq qilamiz. O'sha insonga ko'rsatuvda ekanligingizni aytishingiz mumkin emas. Shunchaki men Rayhon Asadova aktrisa, dublyaj aktrisasi emas deysiz. Va ijodingizda nima yangiliklar ekanligini aytib berishingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Va bahonada kimdadir sizning telefon raqamingiz bo'ladi. Demak, siz hamma mehmonlarimizga o'xshab kodni tanlash huquqiga egasiz. Qaysi kod? 1. 91. Ha. Hayron qoldim, 2 ta raqam bo'lish kerak edi-ku deb. 3 ta raqam. 340. 340. 2 ta raqam. 77. Oo. Ikkitasini o'zim terdim. Marhamat. Ko'rsatuvda ekanligingizni aytishingiz mumkin emas. Nima bo'lganda ham gudok bor. Vaziyat tushunasiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Akajon, yaxshimisiz? 2 minut vaqtingiz bormi gaplashishga? Ha. O'zbek kino seriallarini ko'rasizmi? Men yetliklikka kirgan bo'lmayman, menga kino nima kerak? Baribir aytaman. Men o'zi boshimdan o'tganlarni tavuzim, ko'zimni yumib, qirg'oqqa qisam, o'zi kino mingta kinodan ziyod. To'ppa to'g'ri, sizdan olish kerak edi ssenariylarni. Qarang, Ilhaq degan kinoni ko'rmadingizmi mabodo urush haqida? Ha, ko'rganman, Ilhomni ham ko'rganman, Sherxonni ham ko'rganman, hammasini ko'rganman, qizim. Menga ko'p nima qilganlar, Farhod deganini qidiryapman. Farhod deganlar. Yangi kinoda tushyapman. Men yosh aktrisaman, yangi kinoda tushyapman. Ana o'sha kinoni ko'rishingizni xohlardim sizni. Televizyondan ko'rsatsa ko'raveraman. Ko'rsatadi, ko'ring, xo'p, albatta. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Xo'p. Zo'r, zo'r. Amaga sizga katta rahmat. Xo'sh. Chamol bersa bo'ladi. Ko'rsatuv boshlandi. Endi tayyormisiz? Eng qo'rqinchlisi ortda qoldi. Tayyor. Oldinda faqat bundan ham qo'rqinchliklari. Demak, bizda birinchi savol. Roman shartlarini, bu yerda shartlar biroz o'zgaradi. Har bir savol uchun alohida jazo bor. Ya'ni men oldin jazoni o'qib eshittiraman va keyin savolni. Savolga siz javobni bilish bilmasligingizning umuman ahamiyati yo'q. Kontaktlaringizdan kimnidir tanlaymiz. O'sha odam to'g'ri javob bersa, hammasi yaxshi. Siz yaxshi muomalada bo'lishda davom etasiz ular bilan. Agar noto'g'ri javob bersa yoki javob bera olmasa, siz shartni bajarishingizga to'g'ri keladi. Jazo birinchi savol uchun boshlovchi Telegramingizdagi 5 ta odamga xabar jo'natadi. Jonimga tegib ketdingiz, blok va bloklaydi. Tushunarlimi? Savol. O'shin uyida nima yer edi? Guruchmi? Guruch desa ham bo'ladi. Nomi bor ovqatni. Xullas, ahamiyati yo'q, siz bilasizmi yo'qmi? Eng muhimi Jamshid Axanov biladimi? Yo'q, bilmasa kerak. Olaxon Stom. Yo'q. Murod Akinagamov. Murod akaga qalinchi? Kiz kelmayapti. Murod aka Inagamov ketdi. Yo'q, nimaga? Murod aka, bizga to'g'ri javob kerak. Va men hozir unchalik ham to'g'ri gap aytmadim. Bizga noto'g'ri javob ham yaxshi.
Mana savol. Oshin, oshin uyida nima yeradi? Asladi. Bilishlari kerak. Bir so'r. Agar ko'tarsalar. Alo, Rahmon. Murod aka, assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat, xudoga shukr. Murod aka, qarang, bitta savol bor edi. Hop. Oshin bor-ku, serial. Hop. Osha Oshin uyida nima yeradi? Voy. Murod aka. Bizga bilmadim lekin, islomiyman. Ko'pinchilik guruch yeydi desini bilaman. Guruchli taom, kartoshkali taom ko'p yeyishadi. Nomi bilmaysiz a nomini? Yo'q, nomini bilmayman lekin. Nomini bilmayman. Ko'rsatuv deydi, shu savol tushdi sizga telefon qilyapti. Omad, omad. Rahmat, rahmat. Rahmat, Murod aka, sog' bo'ling. Ha, bo'pti. Ha. Demak, sizga noto'g'ri javob, umuman javob bermasdan shunchaki yaxshi tilaklaring. Bu ham yomon emas. Eng asosiysi shu hayot. Chunki omad sizga xalaqit bermaydi hozir. 5 ta kontakt tanlayotganimizda balki rostdan keraksiz kontaktga tushib qolarmiz. To'g'ri javob oqshoq. Oqshoq? Oqshoq. Ha. Oqshoq deb atalardi bu ovqat, bilmadim nima, lekin o'shin uyda oqshoq. Ya'ni jazo. Boshlovchi Telegramingizdagi 5 ta odamga xabar jo'natadi. Jonimga deyib ketdingiz, blok va bloklaydi. Ketdik Telegram. Matlubapa. Bugun kelurmiz. Xo'sh, jonimga tegib ketdingiz. Jonimga tegib ketdingiz. Kim bo'pa? Raqs o'qituvchim. Aha, to'g'risi ham da. Xafa bo'ladilar lekin. Bilaman. Mendan emas-ku. Blok. Ketdi, qara. Opa. Op. Keyingisi. Islom Ali, yo, bu tursin. Nozim Talipov. Mayli. Yo, yosh katta inson. Yo, mayli dediz, shuning uchun endi yo deysizga ishonmaymiz. Kamola tikuvchi top qolasiz buni baribir. Uni bloklash kerak emas. Ular kirmaydilar ham. Dilafruz. Bo'yingiz teng deb o'ylarmanda. Yo. Juda ham jiddiy narsalar emas. Dilniyoz aka G'afforov ketdi. Jonimga tegib ketdingiz. Shuncha odamdan uzr so'rang. Jinnicha hazillaringiz. O'zingizdan qo'shmay. Bilan. Unaqa yozmang. Oy, to'g'ri. Va ketdi. Dilniyoz uzr. Dilniyoz uzr. Qachonlardir shu kunlar ham keladi deb o'ylamagandim. Va yana 3 ta. Kim bo'lishi mumkin? Shohjahon Sodiqov. Sizni Instagram qo'ymadim. Ochmay uni, ochdingizmi SMS? Yo'q, ochmadim. Ochmay. Jiddiyga o'xshamayapti. Ochmasdan blok qilaman. Kim bo'lishi mumkin? Ochilmaganlar ochmay. Parvin. Hamma bilan. Bo'ladi, 21 ga boramiz. Yo'q, bormaymiz. 21 ga boramiz. Kerak emas уже. Kerak emas уже. Ketdi. Parvin 21 da kelmaydi. 3 ta bo'ldimi? Siz sanab turganingiz yaxshi. 3 ta bo'ldi. Xurshid Hasanov. Yo'q. Yozing shularga. Siz turibdi, ularni bloklash kerak emas. Ularni o'zingiz uyda bemalol. Donik Vines. Yozing Donik. Yo'q, bu to'g'ri tushunadi. Bu to'g'ri tushunadi. Bunga hazil desa bo'ladi. Yana kim bor bu yerda? Farrux Muqimov. Bahora Parslonova. Yo'q, Bahora pek yozmay. Bahora Parslonova. Mayli, bilarlar-ku. Ijodkor odam tushunadi. Ketdi. Blok. Yo'q. Nechta qoldi? Bitta qoldi. O'zingiz tanlang bitta. Mayli. Va bu odam bo'ladi bizda bo'ladi. Muhammadjon Rahmatov. Bo'ladi. Va shuning uchun temaymiz. Dilniyoz G'afforov telefon qilyapti. O'chirib qo'yamiz. Kamolat Matliba pa telefon qilyapti. O'chirib qo'yamiz. Tohir Meliyev. Sizam blok. Sizam blok. Masa qulamayapman. Sizam blok. Bo'ldi. Agarda kimdir qo'ng'iroq qilsa, javob berishimiz, balki javob berishimiz ham mumkin. Shart bajarildi bizda, keyingi savol. Kulib olishingiz mumkin.
Devam etmemiz. Bizde ikinci savol ve ikinci savol dasturumuz hamkori yoki futbolkalaridan. Agar bu savolga to'g'ri javob berishsa, sizga futbolka sovg'a qilamiz va u futbolkani to'g'ri javob bergan odamga berib yuborishingizga to'g'ri keladi. Agar noto'g'ri javob bersa, o'zingizda qoladi. Jazo. Men o'zimdan savol o'qishni boshladim. Jazo. Stories qoldiring. Puling yetsa serial ol. Ko'tara olmasang, ana Durdona Qurbonovani chaqir. Hech qachon unaqa stories qo'ymayman men, lekin. Biz ham shunga harakat qilamiz hozir. Tovba. Yo, keling o'ylab ko'ramiz. Durdona Qurbonova xafa bo'ladigan qizmi? Ha. Savolingizni o'qing. Juda ham qattiq xafa bo'ladi. Qo'shiqni davom ettiring. Mana mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Nega unaqa qiyin? SMS yotishyapti. Dilniyoz, assalomu alaykum. Telefon qilib qo'ying. Boringi. Yozma, unaqa narsalar. Dilniyoz uzr. Demak, qo'shiqni davom ettiring. Mana mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Oy, Dilniyoz aka. Tanimadi. Yutinaman deb yutinolmay qoldim. Ya, Dilniyoz hammasini to'g'ri tushunadi. Dilniyozga qilaylu. Balki to'g'ri tushunmas. Yo, mana shu savolning javobiga ularga qilaylu. Rayhon, siz 3 marta aytdingiz Dilniyozga qilaylik deb. Bunda sizda aybingiz umuman yo'qligi hozircha sezildi. Va aynan mana shu ko'rsatuvni ko'rsatsangiz ham Dilniyoz to'g'ri tushunadi. Va siz 100% qarshi edingiz Dilniyozga bunaqa deyishimizga. Men shu gaplarni ham sizni oqlash uchun aytdim hozir. Aslida birga o'ylab topganmiz bu shartni. Uni hech kimga aytmaymiz. Davom etamiz. Bu joylarni kesib tashlaysiz ki. Boyun gaplarimni kesamiz. Demak, qo'shiqni davom ettiring, mana mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Kim bilishi mumkin bu qo'shiqni? Kvartet guruhi ijodidan. Kim kvartetni eshitgan bo'lishi mumkin? 77-27 yo'q, bandmiz. Boshqa nomerdan chiqishyapti o'zi. Sajida. Yo'q, turk tilidan. Yo'q. Umuman tushunmadim sizni deb yozibdi Dilniyoz. Men ham tushunmagan bo'lardim. Xo'sh, kim bilishi mumkin yana bu yerda kimlar bor? Sadiqov fotograf. Yo'q. Yo'q. Sanjar Akmat Karimov. Ko'ringchi. Biladi Sanjar Akmat Karimov. Bola tilidan ko'rsatuvning betakror va doimiy rejissyori. Qo'shiqni davom ettiring, mana mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Shartimiz esa stories qoldiring. Alo. Sanjar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Rayhonman. Qaysi Rayhon? Rayhon Asadova. Ha, Rayhon, qalaysiz? Rahmat, xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, nima gap? Tinchlik, Sanjar aka, qarang, bitta savol bor edi-da. Mani mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Shuni davomini bilasizmi? Davomi? Ha. Bu nima she'rmi? Yo, bu qo'shiq aka, mani mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Eshitmaganman bunaqa shularni. Qaysi guruhdan edi? Kvartet. Kvartet guruhi aytgan aka. Mani mashinam doda, bunaqa hozir moda. Hozir shunaqa. Hozir shunaqasi. Xo'sh. Ay. Mayli, rahmat Sanjar aka. Uzr bezdi qilganmiz. Xo'p. Demak, javob noto'g'ri. Buni o'zingiz ham tushundingiz. To'g'ri javob, mana mashinam doda, hozir shunaqasi moda, salonlar ishinam, qitbircha mashinam. Shunaqa qo'shiq. Agar nimadir e'tiroz bo'lsa, menga emas. Shartingizni almashtiring, unaqa shart qilmayman. Shartimiz. Puling yetsa serial ol, ko'tara olmasang, ana Durdona Qurbonovani chaqir. Unaqa narsa qo'ymayman. Nima uchun? Qo'ymayman. Yo, sabab bo'lish kerak. Nimaga unaqa gap yozishim kerak? Chunki simbolik tanimaydigan odamim bor ichida. Kim? Ne unaqa yaqin tanishmas odamim bor deb, baribir men Dilniyoz aka bo'lsa, bemalol qo'yardim, например. Bunyod bo'lsa, Sardor aka bo'lsa, qo'yardim. Yo, bularni tanimayman. Har bir inson, har bir inson. Siz meni psixologikka olib bormay o'sha narsaga. Yo, xafa bo'lish xususiyatiga ega. Men aksincha boshqa tomonga olib ketyapman, xafa bo'lish xususiyatiga ega. Va har bir inson nimadan xafa bo'lishini o'zi hal qiladi. Ani doda qiyotdilar. Qaysi doda? Boy gaplashdik-ku. Men bilmadim. Gaplashib ko'ring. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kimsiz? Men boya dodaga telefon qiluvdim, adashmasam. Tushunmadim. Adashib tushunmasam. Uzr, adashib tushunmasam, opajon. Ha. Bo'ldi. Muammo hal. Dilniyozga unaqa deb bo'lmaydi lekin. Demak, qarang. Xafa bo'lishi mumkinmi? Ha, aniq. Xafa bo'lishi aniq. Lekin aynan mana shu joyini oldini olish uchun shartimiz borki, siz ko'rsatuvdan keyin stories qoldirasiz tungi qahramonda bo'lganingiz haqida. Va bu sizning shaxsiy fikringiz emasligini hamma to'g'ri tushunadi. Xuddi shuning uchun. Yo'q, bavi qo'ymayman.
Yo, ben seriozni aytaman, qo'yolmayman. Seriozni degan gap kelsamiz, qolganini qoldiramiz. Xo'p, aktrisani boshqasini tanlang. Yo'q. Boshqa aktrisa. Chet elli aktrisalarni tanlasam bo'ladimi? Yo'q. O'zimizni chet elda yurgan aktrisalarimiz bo'lsa mumkin. Misol uchun Durdona Qurbonova. Ularni o'zlari hozir shu savolingizni eshitib xafa bo'ladilar. Durdona uzr. Dilnozga qizib ketyaptilar. Alo, deb yozibdilar. Dilnoz, uzr. Hozir javobini aytamiz sizga ham. Siz shunchaki kerak emas paytda kerak emas joyda bo'lib qoldingiz. Siz aybingiz yo'q umuman. Durdona Qurbonova. O'rniga kimni tanlaymiz? Hech kimni tanlamayman. O'zimni tanlayman. Bu g'alati bo'ladi. Puling yetsiraga ol, ko'tara olmasang mana meni chaqir. Dilnozga qo'yaptilar. Gaplashib qo'ya qoling. Alo. Alo. Alo, assalomu alaykum. Kim bu? Şu numarada SMS geldi. Bu Rayhon telefonuydu. Kaysa Rayhon mu? Asadova. Rayhon Asadova'nın telefonu. Siz kimsiz? Ben ustaman telefon telefonu. Dünya zeka. Haa. Bula mırşaka. Assalamu alaikum. Siz tungi qahramon ko'rsatuvidasiz, xush kelibsiz. O'zingizni qo'lga oling, teriz arting, hammasi joyida va Rayhon sizdan xafa emas. Aytdim-a, nima bo'ldi deyman, katta odam bo'ldi, to'g'ri baqalim. Xo'p, voy, nima bo'ldi deb o'ylaganingizda sabab topildimi ichingizda? Ha, sabab topildi. Demak, to'g'ri bloklaganmiz, sog' bo'ling. Yo, uni men bosdim. U yog'iga men aytdorman. Lekin shart yo'q edi. Shakar emas, siz Mirzahar bo'lishingiz kerak, xafa bo'lmang. Endi almashtiraman desam boshqa variantlar ham bor. Qarang. Lekin sizni bloklash shartda yo'q edi. Savol beringlar. Yo'qmidi? Yo'q. Savol beringlar. Keling, bloklangan keling, sizga bitta savol o'qib beraman, mayli. Qo'shiqni davom ettiring. Mani mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Doda. Yo'q. Rekperlarning shekilli. Mani mashinam doda, hozir shunaqasi moda. Kvartet. Alonda yo'q, nolpali yo'q, shunaqa ketadi bu yo'q. Yozing, zo'r qo'shiq chiqadi. Sog' bo'ling, aka, rahmat sizga. Radio 21, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Yo'q, radio 21 emas. Aniq qilib aytdim-ku kvartet etgan deb. Hech kim bilmaydi savolingizni, ko'rdingiz? Dilnoz aka, o'zimiz qancha ashula biladilar? Qancha ashula bilish muhim emas, kerak ashulani bilish kerak. Demak, shartimiz. Bajarishimiz kerak, stories qoldirishingiz kerak, puling yetsa serial ko'tara olmasang, ana meni chaqir. Bo'ladi shuna qilsam? Yo'q, qanday qilib o'zingiz belgilaysiz? Boshqa aktrisa, istalgan aktrisani tanlang. Bahora opani aytamizmi? Arslonova. O'ylayapsizki, bloklaganimiz kam ularga. Yaxshi insonda, juda yaxshi ko'raman. Va yaxshi insonlarni xafa qilishga. Yo'q, yaxshi tushunadilar, tushuntirsa keyin. Ko'rdingizmi, chunki yomon odam bo'ling, sizni hech kim xafa qilmaydi. Ketdik, Bahora Arslonovani belgilaymiz. Ayblari yaxshi odam bo'lganlari. Tushuntiraman, opajonim, yaxshi ko'raman deyman. Qanday qilib bloklab qo'ydingiz-ku? Ko'rsat o'tgidiyu. Puling yetsa serial ol, ko'tara olmasang ana Bahora. Puding yetsamish. Puling. Puling yetsa yoki puding. Puding deyli? Yo'q, puling. Noto'g'ri tushunishadi. Serial ol. Ol. Virgul. Ko'tara olmasang? Ko'tara olmasang? Ana Bahora Arslonovani chaqir. Chunki u yaxshi odam, xafa bo'lmaydi. Qo'ying xo'p, mana shu gaplarimni. Yo'q, ko'rsatuv 15 sekund davom etadi. Unda siz Bahorani bloklab, mana u storiesni qo'yayotgan bo'lasiz, bo'ldi, tungi qahramon tugadi. Puling yetsa serial ol, ko'tara olmasang ana Bahora Arslonovani chaqir. Hammasi to'g'ri, hammasi. O'zim qo'yaman, ber. O'zing qo'yasan albatta, men bunaqa ishlarga aralashmayman. Qani? Hop, hop, ketdi. Bo'ldi. Shart bajarildi va Bahora Arslonova uzr, faqat yig'lamagin aybim nima deb, ayding seni yaxshi odam. Uchinchi savol bu sizga. Va uchinchi savol uchun jazo, diqqat. Boshlovchi direktingizdagi 5 ta xabarni o'qib eshitiradi. Mayli. Hammaga. Mayli. Savol: Alvastidan qo'rqmayman. Degan Ivanushka kimning ukasi? O, xudo, nega unaqa qiyin savollar? Juda ham oson savol. Bu sizdan 35 yosh katta multfilmda yangragan jumla. 35 yoshdan tepalay ham bilmayapti-yu. Mana Shahzodgay. Yo'q. Shuhrat Mavlonov. Yo'q. Shohjahon Ergashev. Yo'q. Shohjahon Ergashev bilishi mumkin.
sportsmen odam. Qattan biladi. Bilishi mumkin? Yo'q. Davlat aka ko'rpacha. Yo'q. Nimaga ko'rpacha? Ko'rpacha zakaz qilganmiz. Ha. Chiroyli familiya ekan deb o'yladim. Dilshoda Qosimova. 30 yoshidadek. Bekorga hozir bir 10 yoshini aytdingiz siz. Qani, qilinchi telefon? Kimga? Dilshoda Qosimovaga. Dilshoda Qosimova. Ketdi. Albastijon. Albastingdan qo'rqmayman degan Ivanushka kimning ukasi? Ivanushka. Alo. Dilshoda, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Rahmat, xudo. Rahmat. Dilshoda, sevasizmi? Sog'lom. Dilshoda, anu ko'rsatuv dedim-da. Aha. Anu Albastijonmi? Albastijon degan multik ko'rganmisiz? Ha. Albastingdan qo'rqmayman degan Ivanushka kimning ukasi? Vaqt va. Qanaqa savol bu? Dilshoda, javob bering, vaqt ketyapti. Albastijon qo'rqmayman degan Ivanushka kimning ukasi? Albastijon nasibdir. Albastidan qo'rqmaydi Ivanushka. Balki bilishadi. Azgina. Gerdami? Gerda. Yo'q. Kay bilan Gerda boshqa. Yo'q, qormali ketdi. Voy, tanib olmay ketdi. Nima ketdi? Ha, urush ketib qolsa edi. Albastidan bordi-yu, kimidim-ka? Albastidan qo'rqmayman dedi. Qanaqa? Feruza Panormatova javob beryapti. Ulayim bilmasa keldi. Ko'chaga chiqib so'rang kimdan. Bilmaysanmi? Voy, man topaman deganda. Dilshoda, men sizga ishongandim. To'xta, albatta. To'xta, to'xta. Vaqt beman ol bizga demani. Olmas yashimasmi? Yo'q, yana boshqa multik. Boshqa multik. Olmas yashimasmi? Yo'q. Yana 18 ta javob berish imkoniyatingiz bor. Dilshoda, payta topamadingizmi? Yo'q, jonim, qachon? Rahmat sizga. Mayli. Rahmat, Dilshoda opa, gaplashamiz. Siz ham bo'lmaysizmi topib? Yo'q. Bo'ldi, rahmat, Dilshoda opa. Bo'pti, salom uzrli. Yo'q, yo'q, chiqsin. Yo'q, chiqsin, Dilshoda opa, bo'pti, yaxshi ishlaylar. Ha, ha. Demak, hozirgina yangramagan javoblarni birortasi to'g'ri emas va Ivanushka Alyonushkaning ukasi. Alyonushka. Alyonushkaning ukasi bor-ku, deb gapiradigan joyi bor. Va diqqat, jazomiz nima edi? Jazo boshlovchi direktingizdagi 5 ta xabarni o'qib eshittiradi. Xullas, mehmon tanlashdi. Kelasi safar so'rash kerak telefonni qaysi tilda. Bu yerda hamma turkcha yozgan. Yo, jon, aylantirib kel unda o'zing. Kim yozganini ham eting. Yo'q. Charos Mamadaliyeva, hammasi joyida. Dilniyoz, hikoyasinda sendan Behsette. Ya bu ham bilar ekan turkchani. Yo, u degani anu upominat qildi istoriyada degani. Ha, bu bilmas ekan turkchani demak. Mahliya Askaraliyeva, yo'q, qachon, qaysi? Va javob berilmaganlar safida turibdi. Mahliya Askaraliyeva, sizning xabaringizni ko'rgan Rayxon va mendan ham iltimos qildi ochmaslikni. Shuning uchun galochka paydo bo'lmagan. Urushtirib qo'yamiz hozir. Keling, zaproslardan qaraymiz. Xayrli tong. Murod. Javob yo'q. Bu to'g'ri. Va so'nggi xabar, tuningiz osuda o'tsin. Xayrli tun. Hasan. O'qilmagan. O'qilmagan, javob yozilmagan. Hammasi yaxshi. Sizga rahmat. Va qo'rqmasdan direkt berib qo'yganlardan bilishimiz mumkinki, tozamiz. Hammasi joyida. Davom etamiz bizda 4-chi savol. Faqat 4-chi savol. Biz Rayhon bilan davom etyapmiz. 4-chi savolga esa jazo yana stories qoldiring va kim o'ylab topadi shunaqa narsalarni. Stories qoldiring. O'zim tanla olmayapman, yordamlashing. Va apros joylashtiriladi. Boshlovchi bergan rasm qo'yilish kerak storiesga. Aprosda Sardor Tayirov va Shahzod Sultonov. Ey xudo. Siz bor-ku lekin. Ma, umuman aybim yo'q va meni nomim ham yo'q hatto aprosda ko'rdingizmi? Mirshakar degan joyi ham yo'q. Topamiz bu savolingizni xudo xohlasa. Uyat endi topmasin. Ona tilini bilasizmi o'zbek tilini? Ha. O'zbek tilidan savol. Sintaktik tahlilda o'qing yo'qoldirib o'ramiz biz stories. To'ldiruvchining tagiga qanday chiziladi? Mamnaqa yo'q. Mamnaqa chiziladi. To'lqin-to'lqin chiziladi. Yo, u aniqlovchi. To'ldiruvchiga mamnaqa. Tire-tire-tire chiziladi. Holga точка-точка-точка chiziladi. B.
Bilaman. Lekin buning umuman ahamiyati yo'q. Kimdir kontaktingizdan javob berish kerak xuddi shunaqa. Kim bilishi mumkin? Bilsangiz ayting, darrov telefon qilamiz. Bilmayman-da kim bor? Sinfdoshlarim ham yo'q. Yo'q, sinfdoshlaringiz ham siz o'qigandek-ku o'qigan va bilishi mumkin. Muslimbek Rizo? Yo'q. Muhammad Anas avtosalon? Yo'q. Ingliz tilidan o'qituvchingiz bor edilar. Kim u? Kimdir ing degan yozuv turdi. Menimcha o'qituvchingiz bo'lsa kerak ingliz tilida deb o'yladim o'zimcha. Yo'q, menda o'qituvchi yo'q ingliz tilida. O'zingiz o'rganyapsizmi? Men universitetim inglizcha-ku. Ha, unda kimdir bilish kerak, kursdoshlaringizdan ham. Wi-Fi ustanovka biladimi? Что ты говоришь? Гуляпа гример. Yo'q. Dilbar Yusupova. Dilmurod Mirsaidov. Dilmurodga qiling. Ketdik. Dilmurod Mirsaidov to'ldiruvchining tagiga qanday chizladi? A, uzr, Mirsaidov. Uzr. Abonent band. Iltimos. Qayd qilinglar. Kutamiz, ha? Siz shoshmayapsizlarmi? Qanchada qayd qiladigan odatlar bor odatda? Yozdami? Ha? Yozda qayd qilinglarmi yoki? Qosqasmi? Band, band, yana band. Bilishlari kerak lekin. Biz buni inobatga olib turamizda. Ungacha Dinar Green. Yo'q. Sony Batur? Yo'q. Sitora Shamsu Q? Yo'q. Sirojiddin TV. Ha, qiling Sirojiddinki biladi. Dekor o'qidim, bu biladi. Biladilar. Bu biladi. Buni biladigan narsasi shu. Kim qilyapti menga? Kim bu? Agar ko'tarsangiz, vaqt hisobidan gaplashishingiz mumkin. Yo'q, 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 ko'tarmayman. Sirojiddin TV biladi-ku bu. Nimaga uni ko'tarsinlar? Asosiy ko'tarsinlar. Ha, ko'tarmasligi mumkin. Syomkada bo'lsalar. Oo. İltimos qilamiz. Sirojiddin bir martagina nota. Sirojiddin aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr bezdi qildim, ha? Yo'q, yo'q, bemalol. Sirojiddin aka, qarang, sintaktik tahlilda to'ldiruvchining tagiga qanaqa chizilardi? To'ldiruvchining tagiga? Ha. Chiziqcha. Ha, maladets, rahmat Sirojiddin aka. Chiziqcha, chiziqcha. Rahmat Sirojiddin aka. Xo'p. Ana. Rahmat sizga Sirojiddin, bu sizning o'sha birinchi partada o'tirgan va hamma narsani biladigan, hech kimga ko'chirtirishga bermaydigan sinfdoshingiz. Ya'ni sizmi? Sirojiddin degan inson har bir tomoshabinimizni sinfida bo'lgan, birinchi partada o'tirib dars qilib kelib, hech kimga ko'chirtirmaydigan odam. Va xuddi o'sha odam va to'g'ri javob tagiga uzoq chiziq bilan chiziladi to'ldiruvchini. Shunday ekan, biz sizni tabriklaymiz, jazo bajarilmasligi mumkin. Rahmat. Demak, bizda so'nggi 5-chi savol. 5-chi savol uchun jazo, diqqat. Shahzod Sultonovga qo'ng'iroq qilib, birgalikda PR qilishni taklif eting. Chinni bo'lib qolsin kerak. Balki rozi bo'lib qolar. Savol ayting. Savol. Faoliyatini chemadan ishlab chiqarishdan boshlagan va hech qachon chegirma e'lon qilmaydigan brendni ayting. Louis Vuitton. Rahmat sizga. Xayr, salomat bo'ling. Yo'q, kimdir bilish kerak buni kontaktlaringizdan. Siz bilganingiz umuman kerak yo'q. Kim bilishi mumkin? Siz qidirmaysizmi? Men qidiraman, kim bilishi mumkin, siz eslang. Xurshida. Yo'q, Xurshida bilmaydi. Xurshida Louis Vuittonni bilmaydi. Qaysi bo'lgan? Xurshida BA nimadir degani bormi? Xurshida Saatova bor. Yo'q, Saatova. Sitoraga qiling, Sitora biladi. Shamsu. Shamsu Qamar degan brendni asoschisi. Aa. Boradan biri QQQQ Shamsu Qamar ekan. Chiroyli so'z ekan, o'zimizni begona so'zmas. 40 soniya vaqtingiz bor. Hozir olsin, keyin 40 sekund bor. Sitora, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salom, tushunasiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr, tushunmayapsizmi? Rahmat. Sitora, qarang, bitta brend bor. O'sha brend sumka chemodanlariga hech qachon skidka e'lon qilmaydi. Yoqib yuboradi, tashlab yuboradi, lekin skidkaga bermaydi. O'sha qaysi brend? Oy. Вы знаете, Sitora. Skidka qilmaydi, lekin mashhur brend, zo'r brend, lekin hech qachon sumkalari rosa mashhur, chemodanlari. Chemodan rosa aeroportda ko'p ko'riladi, o'sha brenddagi chemodan. Da, правильно. Rahmat, Sitor. Передача dedim, qovaraman bo'pti. Afsuski, vaqt o'tdi, javob qabul qilmadim. Zato aytdilar-ku. Ha, bu sizning do'stligingizni yanada kuchaytiradi, lekin vaqt o'tib bo'lgandi. Demak, Shahzod Sultonov bizdan qo'ng'iroq kuting. Qo'ng'iroq qilib, birgalikda PR qilishni taklif qilishingiz kerak bo'ladi. Nima deyman, birga PR qilaylik deymanmi? Siz menga teg deysiz, men yo'q deyman. Voy! Qanday yomonotlik bo'lib qolmaydi degan gapingiz bo'lish kerak. Ko'tarmasin, Leylo. Arazlashib qolishgan. Yo'q, syomkada.
Yoki anaqa yaxshi ko'rgan insonlarni oldida bo'lsalar ham. Nimaga men ko'tarib javob bergan bo'lardim, bekita degan narsam yo'q. A, mana piar boshlandi. Yo'q. Omayaptilar. Yo, omadilar. Yana bitta harakat qildim. Nimagadir javob istaganda biz qayta-qayta qo'ng'iroq qilamiz. Shart bajarish kelganda bir martagina. Bo'ldi, omadi, bo'ldi. Men boshqa bir umr telefon qilmayman bu odamga. Balki qaytarib qilarlar. Balki qilmas, shuning uchun bitta o'rinib ko'ramiz. Ya'ni ishimiz jiddiy va zudlik bilan amalga oshirish kerak bo'lgan ish degan ma'noda. Deb ko'tarsizlar. Nima? Jonga tegding, bir o'zim emasman. Mani sevganim bor. Qima buni nerga boshqa? Bo'ldi, omadlar. Bo'ldi. Bo'ldi. Rahmat sizga. Shahzod uzr, shunday piyardan qurib qoldingiz. Lekin nima bo'lganda ham sizlar bilan yana bir bora uchrashganimizda divanda Shahzod Sultonov o'tiradi va biz bu piyarni albatta amalga oshiramiz degan umiddamiz. Lekin endi Rayhon bilan emas. Balki boshqa odam bilan. Sizga katta rahmat tashrifingiz uchun. Sizga ham rahmat. Ba'zi bir insonlar bilan munosabatlaringizni buzib qo'ygan bo'lsak uzr. Dilnyoz, yana bir bora uzr. Bu o'tinga qahramon ko'rsatuv edi. Bugungi qahramonimiz hamma shartlardan eson-omon o'tib dastur so'ngiga qadar yetib keldilar. Rayhona Sadrasiga katta rahmat. Dublyaj aktrisasi emas, shunchaki aktrisa. Eslab qoldim bir martada va dasturimiz hamkori yoki futbolkalari quyidagi manzildan buyurtma berishingiz mumkin. Sizga atalgan sovg'amiz ham bor. Ikkinchi savolni berishim kerak edi, lekin men oxirigacha kutishga qaror qildim, chunki buni kiyib bemalol syomkaga kelishingiz mumkin. Xafa bo'lgan odamlar bo'lsa, hamma sizdan endi xursand bo'ladi. Yana nima bo'ldi? Marhamat. Bu sizga yaxshi kunlar. Bunda paketchiklarda bermaysizmi? Hamma narsasi торжественно turibdi. Sizga paketga solib, chemodanga Louis Vuittondan salgina kuygan, chunki skidkaga ketishmagan, olib kelganmiz chemodan. Sizga katta rahmat tashrifingiz uchun. Hamma xafa bo'lganlardan Rayhon alohida uzr so'raydilar. Xaymayli kanaliga obuna bo'ling. Sizdan uzr so'rang. Yo'q, mana bu umuman yo'q, Rayhonda tanlov bor edi. Tunga qahramon, xayr sog' bo'ling.